Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha-barchaga aziz yurtdoshlar. Mana bugun 21 aprel haftaning xo'p, yakshanba kunida Sergeli mashina bozoridan hozir qo'ldan kelgancha Gentra, Monzo, Malibu 1, Malibu 2 lardan hozir qo'ldan kelgancha chiqarib o'tamiz. Sizlardan so'raydiganimiz bitta like, kanalimizga birinchi bo'lsangiz shundoqqina podpiska bo'lib qo'ying. Bizni videolarda o'tkazib yubormaysiz. Qani bo'lmasam biz boshladik. Podpiskada bo'ling, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar. Do'stlar, sizlarga 20 ming dollarga yana ozmas o'tib beradi ham, xudo xolasa biz nomimizdan chiqsangiz, Malibu 2 125 ming yurgan ekan, 2018 yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, holatini ko'radigan bo'lsak, Malibu 204 do'stlar, bitta tashqi ko'rinishini ko'rib o'tadigan bo'lsak, yaxshi holatda turibdi. Balonlari ham miyaxki, kumxo balonlarda. Salon qismlariga e'tibor beradigan bo'lsak, do'stlar, o'rta holatda kojinli chuqurlarda turibdi, poliklar bor. Xo'p. O'zini shu radnoy holati. Tonirovkalar urilgan orqasiga. Xo'p. Mana shu tomonda petnosi bor deyishdi akamiz. Yana ham bir tekshirtirib olishimiz mumkin ustaga, shu uverim bo'lish uchun. Narxini 20 ming dollar deyapmiz. Ozmos kelishadigan joylar bor. Kimga qiziq bo'lsa, hozir. Xo'p, telefon nomeri 99-307-04-07 raqamga aloqaga chiqamiz do'stlar. Malibu 204. Xo'p, do'stlar, keyingisi Malibu 1. Xo'p, yili 2014 ekan do'stlar. Kraskasi bitta mana orqa krilo bilan oldi eshigida bor ekan. Qolgan joyi radnoy deyishyapti. Rangi choko. Xo'p, yaxshi holatda turibdi do'stlar. Ishqbozlari ko'p. Malibu 1 ham juda ham baquvvat mashina do'stlar. Orqalarini ko'rishimiz mumkin. Shu ideal holatda turibdi. Xo'p, orqa tonirovka. Salon qismlarini bitta ko'rib o'ramiz. Lekin bu mashina karabilda minsangiz ham mazza qiladi. Sidinalar polni elektronni, sidina pamyatlarigacha bor. Xo'p. Mana salon qismlari yaxshi holatda do'stlar. Orqa tomonlari ham mana yaxshi holatda turibdi. Kimga qiziq bo'lsa do'stlar, telefon nomerlarini aytib o'tamiz. Qancha yurgan dedik, esdan chiqdi. 104 ming yurgan ekan, hech qancha yurmagan. Telefon nomer 98-300-04-01 raqamiga aloqaga chiqsak, mana shu Malibu'ni savdosini qilsak bo'ladi. Narxini qancha qilib beramiz? 14.5. 14.5 qilib berilar ekan, yana ham kelishiladi. Xo'p deganda Kia K5. Kimdan ekan K5? Og'irsa bo'ladimi? YouTube'ga. Xo'p, Kia K5. Xo'p, yil necha aka? Yili. 2020, bir qancha yurgan? 43 ming yurgan kraskalar. Top toza. Xo'p, narxi 25.5, kami bor. Xo'p, kraskalar toza ekan, rangi ham oq, jemchuk. Jemchukka o'xshatdim men. Holati idealni holatda turibdi. K5lar mana bu chiqqan payti sol uchun 40 ming 45 ming dollar edi, mana ancha narxlari tashagan. Salon qismlarini ko'radigan bo'lsak, salon qismlar yaxshi holatda. Ko'rishimiz mumkin. Malibu'ni o'rniga misol uchun olsak bo'ladi. Xo'p. Do'stlar, qolgan ma'lumotlarni, telefon nomerini aytib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol savdoni qilib olishimiz mumkin. Telefon nomerlar. Xo'p, mana 90-355-0407, ikkinchisi 98-313-9090 raqamiga aloqaga chiqsak, Kia K5 2021 da olsak bo'ladi. Xo'p, Tracker so'ragan yurtdoshlarimiz uchun, podpiskchilarimiz uchun yili 2023 eng fulli Trackerda eng fulli. Xo'p, pachka 800 km yurgan, bor yo'g'i. Balon hamma joyi radnoy do'stlar, mana diskalar turibdi. Xo'p, mashinam yopiq ekan. Mana orqalari premier turbo, eng fulli.
bu şu lüklari bor panoramli shunaqa deydi-ku. Xullas kim so'ragandi, ko'pchilik so'ragandi. Narxi 20 ming ekan bo'lishi. Telefon nomer qani egasi? 98. Xo'p, telefon nomer 98lik 313 90 90 mana shu nomerlarga chiqaversak bo'ladi. Bu ham sizlardan ha, tracker. Tracker 1 nechi pul bu? Bu aka 14800 deb. 14800 yili barqolli mashina. Yili necha? Yili 19. Yili 19 kraska toza. Hech qancha yurmagan ekan. Gaz pas qo'yilgan. Prinsipi Gentra'ni o'rniga buni olsak ancha bagatli ko'rinadi, mazza qilib yurasiz. Balangina bo'lib. Bitta salonlarini ko'rsatib o'ramiz. Avtomat. Xo'p, idealni holatda turibdi do'stlar mana. Telefonlar taqib qo'yishdi, lekin haqiqatan holati zo'r. 14 mingga olsak mazza. Bunga gaz qo'ysak bo'ladimi? Bunaqa metan любой. Любой ketadi, atmosferna bu. 18. Ana do'stlar. Zapchastda muammo yo'q, ha? Hammasi bor. Hammasidan bor ekan. Benzin tanlamaymiz. Gap yo'q. Oqi ham xuddi shunaqa 60 ming degan. 60 ming degan. 14.5 ga berib yuboramiz. Bu skidkaga tushgan. Aha, kraskalar toza. Toza. Tushunarli do'stlar, mana oq ham qorasi ham bor. Telefon nomerlarini aytib o'tamiz. Tak, 93lik 505 33 38 98 313 90 90. Xullas kimga qiziq bo'lsa mana tozalardan ko'rsatdik. Bemalol kelib ko'rib minib olishimiz mumkin. Like bosish esdan chiqmasin. Kim shu tracker izlab yurganlarga ham shunday tarqatib qo'yamiz. Ertaroq shu yaxshisidan topgan bo'lardi. Xo'p do'stlar, mana realni egalaridan Monza narxini ko'rsatamiz. Xo'p, ko'pchilik Gentra'ni o'rniga hozir Monza olishyapti. Assalomu alaykum. Aka, yil nechi buni? 2020. Charchamayapsizmi? Ovoz eshitilardi. Xo'p, kraskalar? Top-toza aka. Kraskalar toza, balonlar o'zinikimi? Yo'q, Kumho taqilgan. Ha, Kumho miyaxki balonlar qo'yilibdi do'stlar. Saka diskalarda o'zini. Mana orqalari. Xo'p, qancha yurgan mashinamiz? 21 ming. 21 ming yurgan. Nechi pul qilib beramiz aka realni oladiganlarga? 17.5 qilib beramiz. 17.5 ming. 17 mingga ketsin. Narx bo'lsa. Bo'lmaydimi? 17 mingga berilmaydi aka. 17 ga bermadingiz. Tushunarli. Do'stlar, mana realni bozorda 17 mingga berilmagan. Saloniga nima o'zgartirishlar qildingiz? Buni saloniga o'zgartirish shartdamiz. Hamma narsasi bor, bitta pulidan. Ha, u Gentra emas-da. Salon laminat qilingan, bari tayyor rullari bor. Ha, tonirovka ruxsatlari bormi? Ha, olingan ham. Tushunarli. Xo'p, chuqul qo'yilibdi ekan. Chuqul ham o'ziniki. Polik qo'yilgan, nima edi? Evakor. Yaxshi poliklardan qo'yilgan, salon o'ziniki mana. Bu mashinaga hech qanday xarajat qilmaysiz, boy akamiz aytgandek, u Gentra emas do'stlar. Gentra'ning davri o'tdi. Mana yangi mashinalar kelyapti, minadigan joyi. Xo'p, salon idealni holatda ekan. Aka, mana shuncha minibsiz. Nima kamchilik ko'rdingiz bunda? Ochiqni aytaveraman. Kamchilik ko'rilmadi, xudo xolisa. Faqat shu mindingiz. Mazza. Bitta karobka sekin qo'zg'alishini hisobga olmasangiz, atak. Ha, karobka sal sekin. Ha, robotlik uchun sal sekinroq bo'ladi qo'zg'alishlari. Ha, ha. Lekin hech qanaqa defekt chiqmadi, xudo shukr yuribdi. Defekt yo'q. Rasxod o'shanda ekonomichnimikan? Menda 7.5 ta yeyapti. 7.5. Tabloda ham ko'rsatyapti. Ha, yaxshida, u Gentra 12 ta yeyapti-yu, 12-13 ta. 7.5 вообще shokolad. Bu segmentdagi mashinalarga do'stlar. Xo'p, telefon nomerini ayting. 99lik 855 76 76. Do'stlar, shu nomerga aloqaga chiqamiz. Monzaga qiziquvchilar bemalol savdoni qilib olishimiz mumkin. Mana bozor 17 qilgan, berishmagan, shuni tepasiga kelishamiz, xudo xolasa. Xo'p, ukamiz Gentra'ni obzor qilib berar ekan, moshni qilib, qora kichkina bolalar Gentra'si desak ham bo'ladi. Xo'p, yil nechi ukam? Qoling ishlab olaver. Ha. Yili 21-yi yil, 60 ming yurgan. Aha. 14 ming kelishtirib beriladi. Kraska qanday? Kraskasi mana mana shu yerda bor. Ha. Kapotda pitno bor. Ba. Qolgan joyi toza. Ha, hamma yo'q toza qolgan. Xo'p, deganda balonlar? Balonlar. Yaxshi, yaxshi balonlar ekan. Xo'p, saloniga nima o'zgartirish qilingan? Hech narsa qilinmagan. Top toza. O'ziniki zavodskoy. Gaz bormi, yo'qmi? Gaz yo'q. Gazi yo'q. 14 ming kami bor-a? Bozor qancha so'radi? Bozor bilmadim. Hali. Dading biladimi? Endi chiqildi, bugun chiqildi. Ha, ha. Bozor endi 14 so'rayapsiz, kami? Shu berlar. Juda ham yaxshi. Savdoingiz bersin, telefon nomerni ayt. 33lik 913 33 33. Aloqaga chiqaveramiz, ukamiz kelishtirib beradi, xudo xolasa. Bir 13 minglarga berib yuboramizmi?
o'ylab ko'rish kerak. O'ylab ko'rasiz, yaxshi. O'ylab ko'r. Xo'p, shunaqangi obzor bo'ldi. Bozoring bersin. Xo'p, do'stlar, 12 sindi, tug'ildi-yu o'ldi degan gaplar bor odamlar orasida, ochiqni aytish kerak. Bu monzadan yaxshi. Hozirgi kunda mana eng pul, ha? Nechta pul bo'lyapti, aka? 16,5 ming so'rayapmiz. Mikrofonni tepaga ko'taringda, bu tomoniga. 16,5 ming so'rayapmiz. 16,500. 500. 16,500 qancha yurgan? 900 km bo'ldi probega. Hech qancha yurmayapti. 16,600 do'stlar. Bozor so'radimi? Qilib turdi. Endi hali realni klient bo'lmadi, yopishadigan odam bo'lmadi. Aka, endi bu sirri nimada? Nega savdosi o'ldi buni? Endi avtosalonlarda bemalol bo'lgani uchun-da hozircha. Ha, bozorda? Bozorda avtosalon bilan pashti bir xildi. Bir xil ketyapti. Tushunarli, tushunarli. Atak defekt chiqmayaptimi o'zini? Endi bitta ikkita hamma mashinada ham bo'ladi, yo'q. Ha, ha. Yo'q, realni aytish kerak-da, oladi odam. Realni bilib, o'zimiz ham haydab yuramiz, aka, uyda. Yaxshi. Lekin do'stlar, mashinani aytadigan bo'lsam, komfort mashina, mana kojinni, buni avtoparkovkalari bor o'zini, avtobagrev bor, bezprovodnoy zaryadka bor, multirul, turbina 1.2 motor. Aha. Faqat 92-95 da yuradi, 6-6,5 litr rasxod qiladi benzinni. Tushunali. Ham ekonomichni. Ekonomichni. 80 quysangiz, misol uchun General 13 ta 14 ta yesa, bu 6-6,5 litr qimmat benzinda yuradi. Puli bir xil pachti. A, bunga gaz ketadimi? Gaz qo'ysa bo'ladi. Propan gaz qo'yiladi. Faqat propan. Propan. Metanni ham kimlardir qo'yibotdi. Hali ko'rmadim men, lekin. Alvurchi propan qo'ygan yaxshi. Propan qo'ysangiz 600-650 km atrofida yuradi. Shu benzin arzon bo'ladi. Yarim barobar. Ana do'stlar. Xo'p, oladigan odamlar op minib yurishibdi. Endi ko'pchilik xalqimiz shu eski mashinaga o'rganib qop, meni eski mashinada qop ketgan. 20 yildan beri bitta Gentra'ni minib, o'sha pamitda qop ketganda. Va yangi mashinalarga ko'zimiz o'rgana olmayaptimi, bilmayman. Uni klassi ham Euro 6 klassi, Gentra 4 Euro klassi, okey. Do'stlar, ochig'ini aytish kerak, mana yangi mashinalarni op minib yurish kerak. Bekarga chiqarmaydi GM, chunki hamma tomonini o'ylab, xalqni tomonini o'ylab shundagina chiqaradi. Так что shunaqangi obzor bo'ldi, kami bor va aytgan narsa. Siz batvisichlaringiz qilsa 16 mingga beramiz. 16 mingga ketdan. Telefon nomer 98477. Gap yo'q. Savdoingiz bersin, aka. Rahmat, sog' bo'ling. Realni oladiganlar bemalol chiqaveramiz. Tanlab olaverasizlar. Xo'p, mashinalar ko'p. Yana bir ikkita Monza'lar ko'rsataman do'stlar. Bormaysizlar. Monza egalari bormikan? Aka, assalomu alaykum. Sizdanmi? Kamoliddin o'zidan. Monzalar ko'rsatamiz. Xo'p, yana bitta qora Monza bilan oq Monza yonma-yon turibdi ekan, bularni ham aytib o'tamiz. Xo'p, yili 2023 dedik-a? 23-yil, 14 ming yurgan. Aha, mikrofonni sal tepaga ko'taring. 20 mana shuni. Bo'ldi, 23-yil, 14 ming yurgan. Aha. 4 Michelin balonlar taqilgan, 1000 dollarlik balonlar. Balonni o'zi 1000 dollar. Balonni o'zi 1000 dollar. Ye, gap yo'q. Michelin eng zo'ri dunyo bo'yicha, do'stlar. Xo'p, kraskalar qanday, aka? Kraskasi top toza. Top toza. Tonirovkalar oldiga, orqa tonirovka bor. Ruxsatlar bor. Ruxsati 10 oygacha ruxsati bor. Ana salon. Joy oldin qilingan. Salonga hech narsa qilinmagan. Salonga yo'q, mana bu eka koja anaqalarni qo'yilgan, poliklar qo'yilgan. A, bunga hech narsa kerak emas, aka. Narsa kerak emas, to'g'ri. Gentra emas-ku. To'g'ri. Bu Gentra'ni olib turib 4000, 5000 tiqadigan mashina emas bu. Shunaqa. Gaz kerak emas. Shu benzinni o'zi yuraveradi. Shunaqa. Xo'p, necha pul qilib beramiz qorani? Ballarlar. Aytoring, aytoring. Necha pul qilib beramiz? 800. 17800. 19800. 19800. Sal qimmat aytyapsiz-ku. Turbina ko'p-ku? Ha, bu turbina pozitsiyasi. O, nargis arzon bo'ladi, nima edi? Atmosferasi arzon bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Uzr, sal qoldi-da adashganim. Ha, yaxshi chiqsa. Xo'p. Shunda ham 19 ga beraylik. 19. Bozorni ko'ryapsiz, ichak uzdi payt. 19 8 dan kamiga beramiz. Tushunarli. Xo'p, oqchi. Oq. Oq ham bu ham turbinami? Yo'q, atmosfera. Nech pul qa oqi? Shunga 18200. A, buni tushib beraman, xudo xolasa. Bu atmosferani chunki. Xo'p, kraskalar qanday? Kraska toza, to'rtta balon tanirovkasi bor. Salonlar do'stlar, o'sha. Buni nimaga olishgan? Shu salonni qilmaslik uchun olishgan. Salonni qilaman desangiz, Gentra olasiz. Metan qo'yasiz, yurasiz. A, buni olasiz, mazza qilib minasiz. 6,5 7 ta rasxod, to'g'rimi? Xo'p, 18200. Xudo xolasa kam bor, o'tib bersa. Kim nomerini qo'yamiz, aka? Telefon nomer. Ayting nomerdagi.
Telefon nomer. 90lik 90lik 77 77 76. Bo'ldi. Shu bozor turasiz pastda. Ha, shu yerda. Kep ko'rib olsa bo'ladi. Bemalol. Bizda bo'lmasa bolalar shu yerda hammasini ochib ko'rsatib, olib chiqib haydab ko'rsa ham bo'ladi. Gap yo'q. Benzin polnivak qo'yib beramiz. Bo'ldi, do'stlar, mana ishonarli ham bo'lsam. O'zim bo'lmasa ham yani, tekshirtirib olaveramiz. Aka bozoringiz bersin. Ha, to'xting, aniq yozib olinglar. Kamoliddin uz YouTube'da. YouTube'da.